O'zgidromet markazi 16-18 avgust kunlariga ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu videorolikimiz barchaga yetib borishi uchun video ostiga bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan so'ng Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, respublikamizning barcha viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ayrim joylarda shamolning tezligi 15-20 metr sekund tezlikkacha kuchayishi mumkin. Chang to'zon ko'tariladi. Harorat kechasi 22-27 darajada, kunduzi 16-17 avgustda 35-40 darajada. 18 avgustda kechasi 17-22 darajada, kunduzi 30-35 darajaga pastlaydi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.